ularni yengib o'tish uchun insonga matonat keladi. Hayotda omading chopib, yo'lingni topib ketganingda soxta ulfatlaring paydo bo'ladi. Ular bir kuni tizingni totib, nomingni sotib ketishadi. Ilonday sudralib, mushukday suykalib yursalar ham xato qilishingni kutadi. Nogoh yiqilganingda, diqqat bo'lib siqilganingda qani o'sha qo'shtirnoq ichidagi do'stlaring? Kim senga suyanch dalda bo'ladi? Kulsa, joningga ota-onang kuyadi, jigaring yo opang kuyadi. Qolganlari suysa, yolg'on suyadi. Bir kun kelib, ushalganda orzular, oyog'ingni ostiga chop qazilar, oshingni yeb boshingga baxt qo'nganda omadingni ko'rolmaydi ba'zilar. Haqiqiy do'st ota-onang.